Maşallah. Hop ana. Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoldan chilib. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatdamiz. Eng sifati zo'r Vishi sort Galishten Fris degan molimiz, Alloh xolasa mana tug'di. Kecha tug'di. Bolasi bu qacha? Rasa yelindor sigir bo'ldi. Bu taxminimizcha xudo xolasa 45 tacha sut bersa kerak endi xudo xolasa. Bu tirik vazni ham katta mol. 900 kilaga yaqin vesi bor hozirgi holatda mana. Tug'masidan oldin juda ham katta edi. Hozir ham zo'r. Bolasi bor buni. Bu qacha tug'ildi bolasi? Hop, 3 tam bolasi. Mana yotdi. Bo'ldi yotaversin. Mana molni ko'ryapsizlar. Vishi sortidan eng zo'rlaridan xudo xolasa. Juda katta mol. Kelaverasizlar, bugungi sanamiz hurmatli tomoshabinlar 18 avgust haftaning chorshanba kuni. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil bittasi knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chaqib qo'yasizlar. Videorolikni boshladik hurmatli do'stlar mana. Yelin ishlari xudo xolasa 10 kunda qaytib yana sutga kirib ketadi xudo xolasa. Bu kecha tuqqan mol endi bu. Mana bolasi mana. Bolasi ham juda dadil tug'ildi, shu 1 kunlik bolacha mana mashincha. Onasiga o'xshagan go'vdarli buqa buqa bo'ladi endi xudo xolasa. Zot olishga bo'lsa eng zo'r zot olishga bo'ladi bu ham. Bu molimiz mana ko'rib tursizlar, bular oldingi o'sha ola qoralardan ko'ra issiqqa chidamli va kasal bo'lavermaydi uncha-munchaga. Shu taraflari afzalligi bor va mana biz yelinlarini ko'ring buni. Dahshat o'zi ham ko'z tegmasa. Bo'l, bolasini aqa tortinglar bu yerda. Bolasini torting. Haqiqiy. Bolasini bedan oldik, opa. Sifat. Haqiqiy sifat. Bolasini bedan oldik, opa. O'sha qara, bedan oldi, beda yuvasin bo'lmasa. Bedan oldik suroning, mana. Ko'z tegmasin, lekin mol juda ham aqlli mol. Odil aka, bu nechta sut beradi endi xudo xolasa? Taxmincha, endi boncha demaysizmi? Mana shuncha yilinga 40 tadan oshib bersa kerak a? Lekin hozir bu ishi bor. Kechki sog'inda masalan ishga ketgandan keyin ham yelini shuna to'lishaveradi bular. Bitta pillaga to'ladi yelini. Juda ham bir boshqacha sortidan ekan. Oldingi betdan chiqqan mollarni yelini pastga osilgan bo'lsa, buniki arqamidan kindikkacha yelinagan ekan. O'zi ham bir chiroyligina molda. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Buni Odil aka endi kelishtirib chiroyli qilib narxini aytamiz endi. Qancha bu? 33 million so'm ekan narxi mana. 33 million so'mga mana kelib, mana shu yerda ozgina savdosini qilib olaverasizlar. Kami bormi? Kelishtirib beradigan joy bor ekan mana. Kelishtirib beraman deyapti, kepak deyapti mana. Hozir yana mollar bor, bo'g'oz mollar bor. 35 ta sut berib turgan mol ham bor bu yerda hozir. 35 litr har kuniga sut berib turgan mol ham bor va qora yaguar degan molimiz bor. Mana bolasi o'shani. Qora sigirni bolasi, onasi chiqadi. Lekin mana molni ko'rib tomosha qiladigan mol, ko'rib mazza qilasiz molni. Yelinishlarni qaytarishga harakat qilyapti. Nega bu 40 tadan oshadi? Xudo xolasi. 40 tadan oshadi? Seriyozni yelini qarang. Kimni telefon qilay? Kepakni yaxshi ko'ragan bu? Ha, kepak. O'zi kepak bilan ko'rdingiz. Siz qo'y boqdik-ku. Hech narsa yo'q. Bardi mardi berdi. Gap so'z yo'q. Mol o'ta ham sifatli mol mana. Ma, kel, ma, baqi kel. Ma, kepak yisan, ma. Ma. Bera qi kecha. Bular nima boylar? Mana qoramiz. Mana qora mol. Qora yaguar degan mol shu bo'ladi, hurmatli do'stlar. Ona bola mana bolasi. Agar bola. Yemadi bu. Bolasi nechinchi bolasi Odil aka bu? Ikkinchisiga tug'di, o'g'il bu. Ikkinchi bor. Qunajincha. Ikkinchi qorin tug'ibdi. Nechta sut beryapti bu? 25-27 tagacha. Yo'q, 25 tagacha berilaverakanda bo'lsa. Ana. Bo'ldi. Mana shu yerda kelganda sog'ib ko'rib olishingiz mumkin ekan. Qaysini? Buni?
20 taga berasizmi? Ha, 20 taga. Bo'ldi, hisob. 20 taga berar ekan, o'zi mana mana bitta ishchisi bor-da bular. 25 taga bunday beramiz-a. U odil aka 20 taga olaversin deyapti mana. Savob ko'rib olishlaring mumkin. Puli qancha buni, odil aka? 23 million so'm. 23 million. Bo'ldi hisob. 23 millionga ana qiziqqanlar, ikkinchi qoringa tuqqan ekan, kelib, mana shu sog'ib ko'rib bemana olishingiz mumkin. Lekin bu boshqacha, baribir. Ko'st emas, molimiz juda ham zo'r, bolasimi. Mana. Yaqin o'rtada bunaqa yelin solgan molni ko'rmagandik, gap ochiq. Bu yaqin o'rtada. 50 litr sut beradigan molni ham yelin bunaqa emas. Buni ha to'g'ri ishi bor, lekin qaytgandan keyin baribir yana yelin sutga to'lganda shunaqa yelin solaveradi. Chunki bularda bor-da idish bor. Shu narsa bor. Molni mana zavod deb hisoblaydigan bo'lsak, mana shu bitta katta zavod. Ishlab chiqarish mahsuloti ham ko'p bo'ladi. Bu eng zo'r joyida tug'iladi. Hozir narxi 4,5 ming, 5 ming ko'tariladigan joy. Ko'p sutni beradi, xudo xolasa, mana shuncha go'dasiga endi xudo xolasa 40 ta bersin, ha, odil aka? 40 taga berasizmi, nechtaga berasiz? 40 taga berasiz. 40 litr sutga berar ekan. Faqat bu molni boqish ham kerak-da, bu haliga quruq ajriqqa belab qo'yib, moling 40 ta sut bermayapti deyish yo'q. Aytgan rejimdagi yem hashagini berish kerak bo'ladi. Mana o'shanda keyin o'sha 40 litr sut olaverasiz. Lekin bular rasxoti unaqa ko'p bo'lmaydi. 50 ming so'mgacha yeyishi mumkin endi, 50 ming so'mgacha. Oy, qaytaring. Ma. 50 ming so'm bir kunda yeydi, o'sha pishira berasiz. O'zlari kelganingizda mana tushuntirib qo'yadi, olaydiganingizda. Ha, zo'r deyapti. Bolasini izlab yuribdi bu. Aylan. Bola, bitta aylantirib yuboring yana. Qarayapti. Ko'rib ko'zim quvnab ketyapti o'zimga. Ko'stimasi mana. Hammani uyida mana shunday mollar to'lib tursin, hurmatli do'stlar. Orzu havas qilganlar faqat like bosib qo'ysa. Bu mollarni ko'pchilik so'raydi-da, qanday qilib qo'ysa, bo'g'oz bo'lsa bo'ladi, qochirish mumkin deb so'ray turadi. 40 kunda kuylaydi, to'g'rimi? 40 kunda kuylaydi bu. 40 kunda chillardan chiqadi, o'ta. 40 kunda chillardan chiqadi. O'shanda siz bilishingiz kerak, buni uruqqa ham qo'yishingiz mumkin yoki o'ziga o'zidan katta buqa bo'lsa, o'zidan katta buqaga nima qilishingiz mumkin? Ochirish mumkin. Uruqqa ham qo'yilaveradi, shu yaxshi doktorlar bor, mana shu. Endi 3-chi tug'ishiga bundan ham ochiladi-da. Yana ochiladi-a, bola? Yana ham yo'g'onlashib, balkim 50 ta berib yuborar bu sigir, bilib bo'lmaydi. 60 ta ham berishi mumkin, u 40 ta ham berishi mumkin. U endi erta boqishga, tarbiya qilib, mehr berib qarash kerak bo'ldi, tamam. 33 millionda kami bor-a? Bo'ldi. Bo'ldi. Sigirlar bor mana bebola, bolali. Ha, bebola qolgan, ha? Ha, ikkita bor, semetal ikkita qolamiz. Bebola. Qora. Mana hurmatli do'stlar, sut berib turgan mollar hammasi. Bularda hammasi sog'na, odil aka? Hammasi sog'na. Hammasi sog'na. Faqat bebola-da bular. Ha, bebola. Mana semetal ham yangi tuqqan bebola bu ham. Mana molimizdan bebola 35 tami sut beray turadi mana shu uzun. Ularda narx nech bilan qilib berasiz? Bo'g'ozi ham bor, ha, yetuklari. Ha. Hozir mana 5 oylik bo'g'ozlar ham bor. Kelganda mana mana shu kelganda qaysi mol tanlagan bo'lsangiz, bo'g'ozligini aytadi, sutini aytadi. Mana sening tanimiz bebola. Aha. Oxirgi necha litr sut beryapti? Birinchi tug'ishi. Qancha? Semental 12-13 ta. Mana mol bo'g'ozmi, katta mol ekan juda. Mana bu ham hozirdagi yelindor sigir. Aha. Bu ham 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz. Yelindir juda katta soladigan molda bu. Bu ham shunaqa katta soladigan. Ha, ketishini qarang mana labani. 35 litr sutga beramiz. Buni? Bo'ldi. Pullari qanchadan buni, odil aka? Hozir olib ketaman. Ya, hozirmi? Ha, hozir olib ketaman siz. Litrdan kami suti bor-da. Aha. Kelsa maslahat qilib savdo qilaverasizlar-a? Bo'g'oz, bo'g'oz narxi bo'lmaydi. Bo'ldi.
Hurmatli do'stlar, mana shunaqa gaplar kelganda yedishni, sog'ligi, hammayog'ini, sutini ko'rib olishlarini tavsiya qilaman. 22 milliondan mana 28 milliongacha bor mana shu. Mana shuning ichida? Mana shuning ichida. 22 milliondan 28 milliongacha shuning ichida. Bo'ldi. Mana 35 litr sut berayotgan bebolamiz bor, hozir ko'rsataman. Baqay deb keyinchi. Mollari lekin zo'r mollar hammasi. Bular faqat bo'g'ozda hozir, keyinroq sekin yana sut tug'asa sutga kirib ketadi. Mana mana ketadigan mana. 35 litr süt veriyor şu. 35 de sütü var buna. Sağ olayken mi oldu bu? Yeni sağ olayken. Yeni sağ olayken. Abed de sağ olayken mi oldu? Hmm, abed de. Abed de sağ olayken. Abed de sağ olayken. Sağ olayken. Sağ olayken. Hı-hı. Zoruk meseleyi yiyen. Bitti zoruk olsa sütü arkaya kayıt koyar. Kayıt adı? Yerini boşuna uçuyemiz hadi. Yürüyüşü yiyen o da bu. Valla. Tak, bana sekin C'yi al kurtaşayım. Böyle ben kurup durursa kuruk samanlayayım yura diye bana. Haydi ona kaçta. Çö. Sekin shoshmang, o'g'lim, faqat shoshmang. Chu. Oha. Sa oldiga tortingchi, oldiga mol bir ko'raylik. Bedani yap. Ha. O, o'sha eski o'zining joyiga-da. Yurishini, ha. Yurishini olaman. Aşkı ihtiyat beylep koyarayım mı mısın? Ha şu ette böyle var. Erre bağ mı adın leke? Ha şu üçüne el beyle nümakta şeyle kesip onu üç kürceyi bağırı üç kürceyi. Yatırırsın mı? Kurursun ki bakır eski çıkmayalım. Ha bu oğlum. Ha gel gel gel. Orası kuru yegendi. Ha. Kuru bağırı bir bilinem. Balasını akıp koymuşsun ha? Ha, bolasiga sig'liq qiladi, beta. Bolasini izlayapti u. Hamma bolam deydiganda bu hayotda. Ha? Buni joyga qaytdi o'zi aslida. Qaytdi deb otadi bu. Ha, joyga qaytdi buni. Ya bugün qayerda qoladi bu? Bo'ldi, olib kirib qo'ysang bo'lmi joyiga? Olib kirmaysan. Bolasi qayerda qoladi? Bolasi ham shu yerda turadi. Yo'q, e. Bosib olmaymiz qilib. Yo'q, bosib olasiz, e. Bolajonmi? Bolasini izlayapti. Ol suv chana, ol. Yo'q, o'zing olib borasizmi ko'tarib olib? Ha, urgan ketadi. Kecha tug'ilgan bola buzoqchada bu. Qani yemdirib ko'ringchi, ana oldiga keldi. Oldilarga. De turlab qo'ying ana nimasini, yelini. Yem yuboraman balki. Ha, oshki sekin aldab olmang. Tom
o'sha ham tirang da o'shanga.